امریکا بازه، حالس، دستگار و ایشانچلی اخبارات منبعیم bu yil yozda e'lon qilingan hisobotga ko'ra ayollar aqshda ishchi kuchining qariyb 47%ini tashkil etadi biznes sohasi egalarining 52%dan ortig'i xotin qizlar eng yirik 500 kompaniyaning 14%dan ziyodini ayollar boshqaradi ularning ta'sis kengashlarida o'tirganlarning o'n yetti yaqini ham ayollar amerika iqtisodiyotida kichik xususiy bizneslarning ulushi katta ularning 3dan 1 qismini ayollar boshqaradi iqtisod qiyinchiliklarga qaramay ular kun sayin ko'payib bormoqda bundan bir necha yil avval mana bu yuk tashuvchi mashina ham u tegishli kompaniya ham erkak biznesmenning mulki edi bugun esa uning sohibasi barbara airs virjiniya shtatida joylashgan apple transfer kompaniyasi prezidenti kompaniya yuk tashiydi xonadon va shirkatlarga ko'chishga yordam beradi Erzunga 1988 yilda asos solgan ukam bilan boshlaganman bitta kichik yuk tashuvchi mashinamiz bor edi ukam yuk tashirda men hujjatlar bilan shug'ullanardim <impleks> bugunga kelib ersning ko'plab yuk tashuvchi mashinalari omborxona va 100 ga yaqin xodimi bor aqsh kichik biznes ma'muriyati rasmiysi Ana harvi tadbirkor ayollar ko'paymoqda dedi. If you think about yetmish to'qqizinchi yilni oladigan bo'lsak xususiy biznesning bor yo'g'i besh foizi ayollar qo'lida bo'lgan bugun xususiy firmalarning o'ttiz foiziga xotin qizlar egalik qiladi va boshqaradiming to'qqiz yuz yetmishinchi yillarda qabul qilingan yangi qonunlar ayollarga yo'l ochgan bu qonunlarga ko'ra xotin qizlarning bankdan kredit olishi uchun erkak imzosi talab qilinmaydigan bo'ldi katta o'zgarish edi bu ayollar o'z biznesini ocha boshladi iqtisodiy inqiroz ham bu borada ijobiy rol o'ynadi ishini yo'qotgan ayollar yaxshisini topgunimcha o'zim yaxshi ko'rgan ish bilan shug'ullanib turaman degan mazmunda ish tutdi yangi sohalarga asos soldi harviyning <gaz> o'zi ham ilgari xususiy sektorda ishlagan biznes yuritgan hukumat ayollarni quvvatlaydi deydi u. uo'tgan yilda bir yuz oltmish ming ayolga biznes plan tuzish marketing internetdan foydalanish xususiy faoliyat yuritishda yordamlashdik davlat ko'magi tadbirkor ayollar uchun juda muhim deydi barbira ar masalan yuk tashish biznesida azaldan erkaklar ishlagan menga hamon hayron bo'lib qarashadi qarshilik ham ko'rsatishadi erkaklarni yomon demayman lekin ayol tadbirkorlarga salbiy munosabat bor zamon o'zgardi tan olish kerak deydi barbera ko'chada o'z kompaniyamga tegishli mashina ketayotganini ko'rsam quvonib ketaman. Tadbirkor ayollarning bari Barbara airs kabi qilayotgan ishi va yutuqlari bilan faxrlanadi